Beşerlik mogo bilenler intayını iştir boğa açıqçı kavop temlik mogo forumuzu da yerleşmek nöylanladısla. Anaval teyirli vağan mogorumuzda parkez bir adalı vağan denken videoda görsülügen bu içe parçalap teyir kılvalımız. Teyir kılvağan mogorumuzda parkez şöpürçinik el vağan denken keterlik materiallardin göğüş, piyaz, kızıl köklaza samsaklanımı videoda görsülügen bu içe toğırap teyir kılvalımız. Keterlik materiallarımızı tayyor qilib olgandan qizimiz muvofiq miqdorda moy quyib, moy qizigandan go'shtni silib, go'sht qizargach holatda bir qo'rib olamiz. Go'shtimiz toz bir qizargandan piyozni silib, piyozni bir ishki qo'rib olgandan buniga muvofiq miqdorda tuz, zirlarni silib, buni bir ishki aralashtirib qo'rib olamiz. Go'shtimizni muzlik bir kavobning purug'i chiqqan qadar qo'rib olgandan keyin tayyor qovog'an mo'g'orimizni silib, mo'g'orimizni aralashtirib 5 minut atrofida qo'rib olamiz. Mo'g'orimizni videoda ko'rsatilgan holatga kelguncha toz bir qo'rib olgandan keyin buni muvofiq miqdorda azroq kavob uchun azroq lazun deb buni yana 1-2 minut qo'rib olamiz. Bularning bir ishki aralashtirib olgandan keyin tayyor qilib olgan qizil ko'klazlarimizni silib, bularning bir ishki minut qo'rib olgandan keyin tuz ta'min tashab, taqsib usva saqlab bo'ladi. Intayni yechib bo'lgan ochiq tuchi kavob damlab mo'go qo'rimizni tayyor bo'ldi do'stlar. Qanislan bir oil sinab chiqinglar. Mayli nam bilan bo'lsin, mayli mo'm bilan bo'lsin, yechib intayni mas qiladi. Agar mazmunimni yoqtirgan bo'lsanglar, inkas rayonga kelyallab qo'yishni, taqsib sürgünlardan birini besib qo'yishni unutmanglar. Keyingi sonda ko'rishaylik, xayr xo'sh.